degan abadiy narsa emas, uni quyib qo'ysang bir umr aylanib yurmaydi. Yangi qonda paydo bo'lgan eritrotsitlari o'sha 100 kun, 110 kunda ichida o'ladi, umuman yaroqsiz bo'ladi. 120 kunda oshib borsa. Undan keyin bo'ldi, yaroqsiz bo'ladi. Qaytib yana taloqqa borib parchalanib, undan bir qismi suyaylik ko'mik qismida yangi bir eritrotsitlar paydo bo'lish uchun xizmat qiladi. Boshqalari o'zini o'rni bilan chiqib ketadigani chiqib ketadi. Va shuning uchun uni qon quydi deyotgan gap zo'r gap emas. Donor bo'lsangiz savob bo'ladi, mana qoningizdan bergan bo'lasiz deb yolg'ondan aldaydi-yu, yolg'ondan aldaydi. O'sha tana a'zosi bilan shug'ullanayotgan badbaxtlar yolg'ondan aldayapti. Pochkangizni bersangiz zo'r bo'ladi-da deydi, yolg'ondan. Uni ko'chirib o'rnatib berishlik uchun pul oladi. Shu undan boshqa hech qanaqa foyda qilmaydi o'sha. Lekin bu badbaxtlarning asosiy tirikchiligi mana yaqinda chiqqan narsa mana. Hammanglar menimcha ko'rdinglar ham shekilli. Isroil o'tgan yili 2000 dan oshiq pochkalar bor-ku, buyraklar. Inson buyragini sotish bilan rekordlar kitobiga kiribdi. Ya'ni 1 yilda 2000 dan oshiq. Hammada savol tug'ilyapti. Qayerdan Isroilda shuncha donor? Ochiq aytyapti, ba'zilari ochiq aytdi. Bitta doktordan so'raganda ochiq aytdi. Falastinliklar dedi, ochiq. Qolganlari gapni aylantirdi. Lekin o'zi jinniga ham ko'rinib turibdi-yu, to'g'rimi? 2000 ta yevro o'zini pochkasini sotayotgan degan emas-da bu. Isroilda sotilayotgan buyraklar falastinlik haligi bechoralarni olib kelib o'zini o'ldirib buyragini olib, ya'ni o'lgan odamniki ishlatilmaydi o'zi. Tirik odamnikini olib ishlatadi. Tirik odamlarnikini olib ishlatyapti. Qancha qo'lga tushgan asirlarnikini shunday operatsiya qilib tashlashyapti. Olib tashlamayapti, olib sotib yuboryapti. Yolg'ondan kimgadir yana uni pul ham qiladi-da, bittasini qon qahshatib bu yoqda o'ldiryapti, ikkinchisini ham pulini olib o'ldiryapti narigini. Shuning uchun bu o'ta harom bo'lgan, islomda o'zi harom qilingan bunaqangi a'zo ko'chirish deyotgan narsalar. Chunki Alloh taolo bir insonga bergan narsasiga u haqli bo'ladi va o'zi unga ishlaydi aslida. U haqliman, haqli emasman deganda, "Bo'ldi, men berib yuboraman" desa, nariginga ishlab ketaveradigan bu zapchas emas bu. Hali mashinani zapchaslarini chiqaradi. Chiqarsa birini ishlamay qolgan joyiga ikkinchisini olib kelib turib qo'yib qo'ysa ishlaveradi-da. Bu inson unaqa emas. Inson nima aytadi? Atpechatkasini, barmoq izini bir ikkinchisiga o'xshamar ekan, "Va" deb shunaqangi vahima qiladi-da. O'y ahmoq. Qayeri o'xshaydi? Insonni birorta ikkinchisiga o'xshaydigan joyi bormi? Ko'zi umuman hech kimnikiga o'xshamaydi. Dunyoda yagona. Bundan keyin ham bunaqasi bo'lmaydi.